Toshkent viloyatining Bekobod tumaniga borib qolsangiz, qidirgan odamingizni tomorqasida uchratasiz. Chunki bu yerlik aholi Issiqxonada dehqonchilik qilishning hadisini olgan bo'lib, tomorqasidan yiliga 4 martadan hosil olib keladi. Bizga xabar berishlaricha, ana shu ishbilarmon dehqonlarni bugun zahmatli mehnatlari inobatga olinib, namunali tomorqachi ko'krak nishoni bilan taqdirlamoqda. Biz ham ana shu tadbirning ustidan chiqqanimiz bois, ularning ish tajribalari bilan yaqindan o'rtoqlashib, qutlab kelish niyatida ularning huzuriga birgalikda yo'l olamiz. Bekobod tumanida bo'lib o'tayotgan tadbirimizning Mallaboy mahallasiga yetib keldik va ko'rib turgan ushbu issiqxona Abdumalik ota Nishonovning tomorqasi bo'ladi. Mo'jazgina 5 sotixdan iborat mana shu issiqxonadan otaxon yiliga 4 marotabadan hosil olib, oila daromadini 2 hissaga oshirib keladi. Xabaringiz bo'lsa, ko'rsatuvlarimiz davomida issiqxonada pomidor, bodring va rezavor ko'katlar o'stirish borasida foydali tavsiyalar va bu boradagi dehqonlarning ish tajribalarini havola etib kelgan edik. Ular orasida Abdumalik ota namunali tomorqachi ko'krak nishoniga e'tirof etilib, bugungi kunda ularning ham bayram kayfiyati yuksak darajada. Bayram arafasida otaxonning tomorqasida yetib kelayotgan mana bu pomidor ekinlari tez kunlarda bayram dasturxonlariga va savdo rastalariga yetkazib beriladi. Bugun ko'raylikchi, otaxonning yil davomida erishgan yutuqlari qay darajada ko'ngliga ma'qul bo'lgan ekan. Ko'pchilik dehqonlar aytishadi-da, mana shu issiqxonada pomidor ekinini ekkanda vaqtni mo'ljalga olish kerak. Ya'ni bayramgami, hosili yaxshi baholanadigan paytga mo'ljallab ekishadi. Mana ko'rib turganimizdek, tez kunlarda bayram dasturxonlariga yetkaziladi. Ko'pincha kuzatamiz, mana shu pomidorlarni barglari qovjirab qoladi yoki tomirlarida chirish kasalligi paydo bo'ladi. Kimyoviy vositalar yordamida ana shu kasallikka qarshi kurashish mumkin. Sarf xarajat qilmasdan mana shu kasallikka qarshi tabiiy holatda ham kurashish mumkinmi? Uy sharoitida deylik. Piyoz po'stlarini 10 litr qaynagan suvga yutib qo'yib, bir sotka mobaynida keyin 4-5 dona qalampirni qo'shib, undan keyin kulni aralashtirib, o'shanga bitta kir sovunda qirg'ichdan o'tkazib solib, keyin sepilsa kasallik oq boshchaga dori bo'ladi. Albatta, qarang, mana hozir ko'rib turganimizdek haqiqatan ham mana shu pomidorlarimizda hech qanday kasallikni kuzatmayapmiz-da. Demak, mana shunday yillar davomida tajribadan o'tgan mana shu ishlaringiz natijasi deb o'ylaymiz. Albatta, kimdaki mana shunday issiqxonasida ana shunday oq pashsha, shunga o'xshagan zararkunanda hasharotlarni kuzatsangiz, Abdumalik ota aytib o'tgandek, hech qanday pul sarflamasdan zararkunandalarga qarshi kurashishingiz mumkin. Abdumalik ota, sizga katta rahmat. Endi mana albatta mana shunday tajribalarni qo'llab, nazariy jihatdan ham bilib borish kerak va shu o'rinda tomorqadagi yopiq va ochiq maydonlarda mahsulotni yetishtirish borasidagi tavsiyali kitobchani sizga sovg'a qilamiz va bundan ham albatta unumli foydalanasiz. Rahmat. Endi mana bugun bayram arafasida sizni namunali tomorqachi degan ko'krak nishoniga tavsiya etishibdi. Va biz ham ana shu sizni yutuqlaringiz ustidan chiqqanimizdan juda xursandmiz. Sizga kuch-quvvat va ishlaringizga rivoj tilaymiz va keyingi xonadonga o'tamiz. Zahmatkash dehqon deya e'tirof etilgan yana bir qahramonimizning, dehqonimizning tomorqasiga yo'l olamiz. Ko'rsatuvimizning avvalgi sonlarida ishtirok etgan qahramonimiz Daniya opa Rahmetovaning xonadoniga kelyapmiz. Samidinjon, demak, Daniya opa ham aynan mana shu namunali tomorqachi ko'krak nishoniga tavsiya etilgan. Menimcha, tomorqada bo'lsa kerak, ana u yoqda hozir yaxshilik ekanini ko'ryapmiz. Assalomu alaykum. Keldingizlar, keldingizlar. Voy, voy, bu tomorqalarni juda yashatib olibsiz-ku. O'tgan safar kelganimizda mana shu tomorqangizni shu xuddi shu joyida kartoshka ekin ekilgan edi. Va narigi tomonda mush va loviya ekilgan edi. Ularni yig'ishtirib allaqachon keyingi ekinni ekishga ulguribsiz-da. Xudo xolasa. Ha, yaxshi. Endi daromadlar qanaqa bo'ldi mana shu yil davomida? 15-20 million daromad qildik. Juda ham yaxshi. Tanyopam ko'rinmaydilar. Daskaga ketdi. Ko'krak nishonini olishga ketdi.
Daniya xolamni endi ajoyib sovg'alar bilan mukofotlashar ekan. Sizni nima bilan siylasak ekan deb o'ylab turibmiz. Siz ham ana shunday sovg'alarga munosibsiz. Ikkalamizning mehnatimiz birday. Demak, ikkalalaringizga bu mukofot. Mukofot ikkalamizga. Albatta, isomidan ko'ryapsizmi? Demak, mana shunday bir oilada mushni bir joyga qo'yib, mana shu tomorqadan unumli foydalanib, boz ustiga mahalladagilarga o'rnak bo'layotgan insonlarning aytgan gaplari mana shunday bo'ladi. Albatta, kamtarga kamol deyishganidek, mana shu tomorqadan kelayotgan daromad ham yakuni mana shunday e'tiroflarga sazovor bo'lib, shunday yakun topadi. Ana shunday ajoyib taassurotni qo'ldan boy bermaylik-da. Hozir Daniya opani mana shu ko'krak nishoni bilan taqdirlash tadbiriga hozir boramiz va bayram kashfiyotiga birgalikda sherik bo'lamiz. Qani ketdik. Mana biz tadbir bo'layotgan joyga ham yetib keldik. Darvoqa, bu yerda hozir bir yo'la hosil bayrami ham bo'lib o'tyapti. O'ylaymizki, mana aynan Daniya opaning tomorqasida yetishtirilgan pomidor va bodringni ko'rib turibmiz. O'ylaymizki, bu yerga ular quruq qo'l bilan kelishmagan. Ayniqsa bizni e'tiborimizni tortgani mana bu baqlajon mevasi bo'ldi. O'z navbatida barcha ekinlar bugungi hosil bayramiga kayfiyat bag'ishlab turibdi. Rahmet va Daniya O'rta Chirchiq tumani namunali tomorqachi ko'krak nishoni bilan taqdirlanadi. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Daniya xola, hozir biz sizni o'sha mahallangizga qidirib borgan edik. Ularga ko'krak nishoni berishyapti deyishdi. Nima deb o'ylaysiz? Mana shunday mukofotlarni qo'lga kiritganingizda ko'nglingizda qanday his-hayajonlar o'tyapti? Rosa xursandman. Bizga bir katta mukofot bu. Bizni yana ham rag'batlantirdi meni. Kuchimga kuch, quvvatimga quvvat qo'shildi. Daniya xola, mana shu yil boshida sizni tomorqangizga borganimizda siz sarimsoq piyoz ekib, yilni oxirida yuqori daromad olganimda yana bir kelasizlar degan edingiz. Xo'sh, ko'zlagan maqsadingizga, marrangizga erishdingizmi? Baholasa, marralarga erishdik. O'z navbatida aziz tomoshabinlar, keyingi ko'rsatuvlarimizda bahor oylarida Daniya xolaning tomorqasiga borib, ana shu yetishtirayotgan ikkinchi, uchinchi hosillari bilan yaqindan tanishamiz va ish tajribalari bilan birgalikda suhbatlashamiz. Navbatdagi xonadonga yetib keldik. Biz hozir Farhod Hojirahimovning tomorqasidamiz. Farhodjonning bir noan'anaviy usulda mana shu mahallada barchaga o'rnak bo'lib ko'rsatib kelayotgan ajoyib bir ishi bor. U ham bo'lsa, baqlajon ekinini qish davrida ko'chat qilib o'stirib, erta ko'klamda undan yuqori hosil olishni ajoyib usulini yo'lga qo'ygan. Farhodjon, mana ko'rib turibmiz-da, mana shu yerda hozir ko'chatlar allaqachon nish urib chiqa boshlayapti. Biz bilamizki, urug'dan ekilgan ko'chatni qish davrida ekib mana shunday holatga keltirilsa, demak, bir oy hosilni ertaroq olish imkoni bo'ladi. Qanchadan buyon mana shu ish bilan shug'ullanyapsiz? 8-noyabrda men uni ekkanman. 3 kun bo'ldi, faqat stakanda olib 3000 ta 4000 ta olib, sekin mana chiroyli qilib yetishtirib, harakat qilyapti. Mana shu mahallaga kelganda ko'rdik, o'sha o'spirin, baquvat yigitlar ishsiz yuribdi-da. Nimaga bekor yuribsizlar desak, ish yo'q, opa deb bahona qilishyapti. Mana hozir endi sizni mana shu baxtsiz hodisa tufayli bir oyog'ingizdan ajragan ekansiz. Shunga qaramasdan mana shu yigitlar qatori ulardan ham ortiqroq qilib mana shunday ishni yo'lga qo'yganingiz o'zi bir mardlik-da. O'zi kelajakda kim bo'lishni niyat qilgan edingiz? O'qituvchi bo'lishni niyat qilganim, o'zi o'qituvchiman. Va endi hozir imkoniyatingiz cheklangandan keyin mana shu dehqonchilikka qo'l urdingiz. Endi albatta Farhodjon, bunday ishlarni o'sha bitta oyoqda qilishni o'zi ham bo'lmaydi. Chunki buni, demak, kerakli mineral o'g'itini olib kelish kerak, egilish kerak, bukilish kerak. Bunday ishlarda qiynalib qolmayapsizmi? Yo'q, qanchalik bo'lgan yo'qmiz, ko'chalarimiz bor, o'tirib, qimirlab, bolalar tashib-tashib, berish-berish turishadi, men ekib beraman, chiroyli qilib. 2 yildan buyon turli ko'chatlarni ekib ko'rdingiz. Qaysi biri daromadli ekan?
hammasi ham daromadli. O'zining fasli bor, fasliga qarab hammasi daromadi bor. Pomidorni ham o'ziga yarashalisi bor, pomidorni ham, baqlajonni ham, mana o'timiz rukola deganimizda ham hammasini o'zining fasli bor. Darvoqa mana shu rukola ekini juda ham shifobaxsh bo'ladi va qimmatbaho naqta sotiladi, uni yetishtirib bera olsa-da. Mana Bekobod tumanini bilamiz, biz mana shu yerlar yerda zax va salqin joylar va aynan ana shu rukola kabi rezavor ko'katlarni o'stirishga juda ham mos. Demak, kelajakda bularni turini ham kengaytirish niyatingiz bormi? Urug' tanlashda nimaga e'tibor qilish kerak? Pachkada urug' olib kelaman, dorilarimiz bor. Olib kelamiz, shu dorilarni vaqt-vaqtida, me'yorida berib, harakat qilamiz kasallantirmaslikka. Dozasini sal chiroyli qilib beramiz, ko'panmas, kamanmas qilib. Mana hozir aytayapsiz, demak siz tayyor urug'ni o'sha do'kondan sotib olasiz. Agarda mana shu urug'larni Tomorqada yetishtirib, deylik pomidor, bulg'or qalampirini urug'likkacha o'stirib, uni urug'ini olib eksangiz, foydangiz 2 hissa yana yoningizga qoladi. Bu haqda o'ylab ko'rmadingizmi? O'ylab ham ko'rdim, qilib ham ko'rdim. Kelajakda xudo xolisa pomidor, bodring urug'ini olib, shu ekib yetishtirib xalqqa ta'minlashga harakat qilamiz. Albatta bu borada sizga o'sha mana oyijoningiz, demak oiladagi a'zolar hammasi yordam berishadi. Ko'pincha kuzatamiz o'sha 7 muchasi sog' bo'lgan yigitlar qila olmaydigan ishlarni mana hozir Farhodjonning harakatida ko'ryapmiz-da. Albatta bundan siz faxrlansangiz kerak. Albatta, bolamni mehnatkashligi, bolalariga g'amxo'rligi undan keyin tinib tinchimasligidan men g'ururlanaman. Mana hozir ko'chat chiqaryapti, boshqichasini sotadi. Pillaxonalarimiz bor. Pillaxonada bolam erta bahor 4 karobkalab qurt taqadi. Agar ikkita oyog'i bo'lganda bu bolam bundan ham yaxshi ishlarni qilgan bo'lardi. O'zbekistonda yoshlariga bundan ham yaxshi o'rnaklar bo'lgan bo'lar edi. Hozir ham o'rnak mahallada. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Biz hozir Toshkent viloyati Bekobod tumani Issiqxonalar mahallasiga yetib keldik. Bu mahallada ko'rsatuvimizning ilk sonida ishtirok etgan Qayim ota Turopovning xonadoni bo'ladi. Darvoqa Qayim otani bugun qishloq xo'jaligi xodimlari bayrami kuni arafasida mehnatkash dehqon ko'krak nishoniga munosib topib taqdirlashgan. Otaxon bilan uchrashaylik-chi, yil yakuniga qadar qanday natijalarga erishgan ekan va bayram kayfiyati bilan yaqindan o'rtoqlashamiz. Biz bilan birga bo'ling. Mana hozir Qayim ota. Shu yerda ham bog'ida ekan. Uyda Namosa ham bo'lar edi. Assalomu alaykum Qayim ota. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisiz? Tabriklaymiz. Ko'krak nishonlaringiz muborak bo'lsin. Menga qo'shaloq bayram bo'ldi. 70 yoshga kirgan ekanam. Davlatimiz tabriklar sizni. Demak, Qayim ota uchun 3 karra bayram desak ham bo'ladi. 5 karra bo'ladi. 5 karra qanday? Qizib, Yunusobod chetidan uy olib berdim. Toshkent shahridan farzandlariga uy olib berganlar. Yunusobod chetidan. O'g'lim Onudan ketidan kuyga oldi. Qarang. Bu otaning mehnatini arkasida. Albatta. Mana mehnat qanaqa rohat. Oxir rohat bo'ladi mehnat qilgan odam. Qayim ota, mana o'tgan yili biz bahorda kelganimizda mana shu tomorqangizga endi ko'chatlar ekib, ichkaridagi limonlaringiz soni ko'paytirayotgan edingiz. Eng muhimi o'sha tomning bolaxonasida ham paranda boqib, quyon boqib ko'paytirayotgan edingiz. Mana shu yillar davomida qanday o'zgarishlar bo'ldi? O'zgarishlar mana Kunda yong'oq ekandim, bu yil hosilga kirdi. Nishona oldi, bir kiloga oldik. Haqiqatan bizda yurtimizda hosil berar ekan. Isbotladik. Hozir fundi yong'og'ida men ko'chat 100 ta, 200 ta ko'chat tayyorladim. Keyin mana yapon beqishi. Dorivor o'simlik. Shunaqa xosiyati yaxshi ekanki, qishda ham fevral oyida qahridan qishda ham gullaydi. Bu marjon ochib turgan volchi yagoda deydi. Bu yozda gullab, qishda mana shunaqa hosilga kiradi. Qishda bilan turadi bu dekorativni daraxt. Manzarali. Marjon terib kimar? Marjon kim teradi shunaqa? Men o'yladimki, ataydan yangi yil arafasiga qilingan bezak deb o'yladim. O'zini marjondan tergan hosili mana bahorga borib tashlaydi, yana gullaydi. Mana bu ko'chatimiz mana. Yangida gujja. Kuniga 14 donadan yeyish kerak. Yurak qon tomiriga da shifo. Pandemiya davrida nima kerak? Dorini aytgan, mana mevalardan yeyishga ko'proq yeyish kerak. Albatta. Mana o'g'lim koronavirusni davolayapti. Zangiotada o'g'lim bir marta o'zi og'ir kasal bo'ldi. Kasallandi o'zi. Yo'q, qaytmadi, yana davolayapti. Hozir ham ishda, demak, mana hozir ham Zangiotadan pochta turibdi. Mana shunday insonning farzandlari ham albatta o'zlariga o'xshagan mart va xalqining xizmatida, sog'liq salomatini saqlash yo'lida fidoilik ko'rsatyapti. Men 40 yil elimizda suv chiqmagan joyda suv chiqardim, nasos qurdim, kanallar qurdim.
o'g'lim nima uchun tarbiya? O'g'lim medik bo'ldi, vrach. Kecha kuni turib xalqimiz davolayapti. Buni biz yengamiz. Albatta. Buni yengamiz. Qayum ota, demak mana shu bilamiz, o'tgan safar kelganimizda ichkaridagi manzarali gullaringizda har biri shifo baxsh edi. Ana shularning ichida ham mana shu koronavirusga qarshi davolaydigan, foyda beradigan tuzalishdan jihatlari bo'ldimi? Bittasi mana shu bu qon tomirni kengaytirib kromlarni ochadi. Nomi nima bu gulning? Yagida go'ja deydi. Kibitdiki bu. Kibitdan kelgan narsa. Endi shuni hozir bir 10 kilosi hosilni oldik. Hozir toshkinga bor topshiramiz. Xalq yeb turish kerak buni. Tabletkaga yugurmaylik, mana bunga yuguraylik. Yapon bexisi. Shunaqa kim dochi mana yosh kelinchaklarimiz qo'qoladiki mana deydi. Toksikoz. Hech qanaqa dori ta'sir qilmaydi. Bir dona yapon bexisini ta'sir olsa appetitni ochib shifo beradi. Immunitetni ko'taradigan qaysi manzarali gullarni, mevalardan foydalanish mumkin? Mana bu yagoda gulchadan foydalanish kerak. Keyin yechivik, gallandiya katta-katta uni mevasi juda shifo bag'ishlaydi, ishtahani ochadi. Koronavirus odamda ishtahasi bo'ladi. U ishtahani ochib, ovqat yedirgan bilmay qoladi. Hozir eng kerakli narsa shu bemor bo'lganga, bemorlarga ishtaha. Qayum ota, o'tgan ko'rsatuvimizda esingizda bo'lsa, va'da bergan edingiz, kaktus ekinidan, manzarali ekinining mevasidan murabbo tayyorlayman, shifo bag'ish degan edingiz. Ana shuni amalga oshirdingizmi? Murabbo tayyorlay olmadim, sababi kelib olib ketib qolishdi, o'zimga ham kam qoldi. Men hosilni olishga usbut qila olmadim. Buni endi xudo xolasa men qilmasam mendan keyin bir shogirdim qilar shuni yoki kimdir uyida ko'paytirib qilar. Demak, hamma yetishtirgan ko'chatlaringizni xalq olib ketishyapti. Albatta, u kimni uyida bo'lsa ham ko'paytirib xalqqa beradi, kimnidir dardiga malham bo'ladi. Yurtimiz chaman bo'lib tursa, gullab tursa, kimdir sababchi shunga. Qayum ota, yana echkilaringiz bor edi. O'shanda 4 ta bosh edi. Ko'paygandir-a 1 yildan buyon o'zidan. Siz kelganda ko'paydi, bahorda ko'paydi. Bir oylikni 550 dollar sotdim. Bitta echkini qarang. Hozir sutda 1 litr 10 000, bitta echki 6 oylik 2 litr sutida 360 litr. 360 ta unga ko'paytirsa qancha bo'ladi? 2 echki 10 million daromad berib turibdi. Nima kerak? Bollar yana qo'shilyapti. Eng yaxshi narsa immunitetni ko'taradigan mana bu koronavirusga davo bo'layotgan narsa echki suti ekan. Sizlar ko'rdik biz. Qayum ota, endi mana hozir ko'krak nishonlarga erishdingizda, endi nimalarni reja qilyapsiz? Bilasizmi, bitta rejam bor meni. Men o'zasi bolalar uyida katta bo'lganman. Bolalar uyida bizga mana shu gulchilikka, meva-sheva ekishga o'rgatgan ustozlarim bor, o'qituvchilarim bor. Meni shunga solib o'rgatdi, shu narsaga qiziqtirdi. Men shu narsaga ta'lim olib, shu narsaga yetdim, shu voyaga yetdim. Shunchalik professional gulchi bo'lib yetishdim. Meni respublika taniyapti hozir. Men ham niyat qilaman, bolalar uyimi, qanaqa mehribonlik uyimi. Olib kelsangiz, men ular kelsin. Men bir qanaqa gulni ular xohlashini bilmayman. Olib kelasiz, bir mashinamni bosib, shu mehribonlikka niyatim bor. O'zim shu uyda katta bo'lganman. Albatta, niyatlaringizga yeting, qayoqdan. Aprel, may oyida bir o'zi tashkillashtiring. Birgalikda ana shu gullardan beraman. Bolalar ham o'zi ekib o'zi qilsin. Ertaga ularga ham kimdir 100 tadan 2 ta o'sha chiqib hayotini tiklab oladi. Albatta. Demak, kelasi yil bahor oyiga aziz tomoshabinlar guvohligida va'da beramiz. Mana shu qayum otaning issiqxonasida uni bo'sayotgan manzarali dorivor sihat salomatlik uchun muhim bo'lgan gullarni bolalar uyiga hadya etishga olib boramiz. Ana shunday savobli ishlarda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, bizni kuzatishda davom eting va elektron manzilimizga takliflaringizni yo'llab qoling. Qish bayramlariga boy fasl. Bayram dasturxonini esa nozi ne'matlarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Bunday chog'da pazandachilik mahoratingizni ishga sola olsangiz, dasturxoningiz yanada ko'rkam, taomingiz esa xushta'm bo'ladi. Bu borada tajribangiz bo'lmasa, e'tiboringizga havola etadigan navbatdagi Tomorqa oshxonasi sahifasini diqqat bilan kuzating. Bizga aytishdiki, Dilfuza Rahimova nafaqat xushovoz xonanda, balki qo'li gul pazanda va dehqonchilikni yaxshi tushunadigan deyishdi. Aslida o'zi haqiqatmi bu? Haqiqat. Biz bog'imizda olmalar, mana shunaqa chiroyli olmalarimiz bor. Endi ko'rsatuv shaxsabzi bo'lganda hamma narsa olib kelingan bo'ladi. To'satdan ko'rsatuvga taklif qilganlar uchun uzoqlik bo'lgani uchun biz olib kela olmadik. Lekin mana shu sabzavotlar bizni bog'imizda hammasi o'sadi. Tomorqangizda. Tomorqada bor. Demak, Dilfuzaxon, hozir pazandalik san'atingizni, aniqrog'i hunaringizni bir namoyon qilasiz.
mana shu rediskamizni hozir olamiz. Mana shu hozir rediskamizni atirglasamiz. Bularni uchini, orqalarini hammasini tozalab, chiroyli qilib olib chiqamiz. Bir tekisda shoshmasam. Endi keyingilarni mana yonidan olib boramiz. Mana ikkita nimani orasidan olamiz. Ikki tariqchani o'rtasidan ekan-a? Ikki tariqchani o'rtasidan. Keyingilarni parrak-parrak qilib to'g'ray olamiz. Rediskamiz yupqaroq bo'lishi kerak, chunki to'g'ragan parraklarimiz gul bo'lish uchun qalin bo'lsa chiroyli chiqmaydi. Ana endi parraklarimizni mana shu kesib chiqqan arqchalarimizga tiqib chiqamiz. Ochilmagan joylarga pichoq bilan ochib, mana bunday joylashtiramiz. Ikkinchi qatorga ham mana shunaqa parraklarni joylashtiramiz. Rediskani o'zini shunday yuvib ham yeyish mumkin. Lekin mana ko'rinishda, chiroyli ko'rinishda bu bir qanaqadir odamga bir yaxshi kayfiyat beradi. Go'zallikda bu ham. Atirgulimiz tayyor bo'ldi va yana ikkita atirgullarimiz tayyorlab, likopchamizga chiroyli qilib qo'yamiz. Mana endi bodringga navbat. Diqqat bilan qarang, bodringni birinchisini kesganimizda ikkita tomoniga kichikroq qilib shu gul qilish uchun qoldiramiz. O'rtadagisini oxirigacha qirqmaymiz. Ana shunda ikki tomonini qayirib, o'rtasidagini uzoqroq qoldirganimiz bu go'yoki barg paydo bo'ladi. Atirgullarimizni yoniga joylashtirib chiqamiz. Juda bir xayolga kelmagan bir go'zal ko'rinish paydo bo'ladi. Haqiqatan kashtaga o'xshab ketyapti. Kashtalarga chizilgan atirgulni xuddi qo'lingizga yasagandek bo'lyapsiz. Endi bodring va pomidordan atirgul yasaymiz mana qarang. Bodring chiroyli qilib parrak qilib kesib oling va aylana shaklda. Qiyin emas, oson. Pomidorimizni aylana qilib, qiyaroq qilib aylantirib chiqamiz. Bu mana shunday chiroyli atirgulga aylanib qoladi. Juda yupqa artmaymiz. Yupqa qilsak, o'sha biz o'ylagan gul chiqmaydi. O'shaning uchun salgina qalinroq qilib, oralarini ochib qo'yamiz va oxirida o'sha qopqoqchasiga tagida qolgan pomidorimizni qo'yamiz. Bodringlarni tepasiga qo'yamiz. Mana chiroyli kayfiyat ko'taradigan narsa bo'ldi. Yoniga chakki qo'yib chiroyli qilib chakkini bezatib suzma. Endi chakkilar bilan maza qilib yeyish mumkin-da bu. Ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Ammo bayram kayfiyati shukuhi butun respublikamiz bo'yicha davom etmoqda. To'g'rimi? Mana shu kayfiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Dalada tinmay ishlayotgan bobo dehqonlarimizga, onajonlarimiz, opa-singillarimizga o'sha qo'llari qado bo'lsa ham daladan bo'shamayotgan halol pok ayollarimizga men kattadan katta omad baxt tilayman. Topganlar rohat bo'lsin. Hamisha qadagan urug'lari sermahsul hosil bersin. Yangi yilingiz qutlug' bo'lsin.